Assalomu alaykum, Offside ko'rsatuvining tele tomoshabinlari. Endi kechirib qo'yasiz-ku DJ Pelegrim janoblari. Bitta kechgan odam yana kechadi. Siz shu uchun Barselona fanatiman demang hech qachon. Bizda baribir futbol yo'q ekan. Bo'mbo'sh stadionlar, talabga javob bermaydigan chim. Chim muammosini 20-yilda menimcha yopamiz. Yo, futbol o'ynashimiz kerak. Yoki bunaqa futbolni yig'tirishimiz kerak. Men transfer narxim balandi. Opa. To'g'risi bu transfer bunaqa pulga meni ham oladi hozir. Rossiyaliklar. Bunaqa pulga meni klubim qo'yavermaydi. Uyalinglar aka. Birinchi dushman Dilshodbek Kattabek. Messi vatan uchun o'ynamaydi. Deyarli shu. Opa, mana bu qanaqa burilish bo'ldi. Aizlar, men bu qarsak chalmasdan boshqa ilojim yo'q. Kasseris Realdan xor bo'lib ketgan. Benzema juda ham qoqilagan. Qoqilaganda qilardi. Yo'q, chunki Ronaldo bor edi. Qirol, haqiqiy qirol. Busto hayratda dedi-ku. Men futbolni yaxshi ko'raman. Haqqingiz yo'q sharhlashga. Birdan aytishim mumkin, yutqizmanglar. Ha, Jamshid, menga futbol to'g'risida gapirma. Ibrohim Ahmedov, Kaka, Messi. Birti. Maski bo'lsa ham kiyib kirardim Barselonaga bor-ku. Mashinada shimimni ko'tarib. Qo'yasizmi Mirjo Qosimov pakma solishtiryapman. Bunaqa klublar bo'ladi. Men Xayrulla Hamidov asab yo'lashganini hech ham ko'rmaganman. Messi o'ynayapti, nima qilishim kerak? Messi o'ynayapti, nima qilishim kerak? O'zi normal futbolchi bo'lmagan, nima deyapti? Men inzilarim qotib ketdi. Nimadir otdingizmi televizorga shu payt? Janjal bo'ladi. Stop. Assalomu alaykum qadrli tele tomoshabin do'stlar, Futbol TV telekanalida Offside ko'rsatuvi davom etadi va o'z navbatida biz ham sizga umid qilamizki, bugungi ko'rsatuvimiz orqali ham a'lo kayfiyat ulasha olamiz, o'ziga xos bo'lgan qiziqarli suhbat va bugun Ahmedovlar battle, bugun Ahmedovlar benefisi, bugungi ko'rsatuvda Ahmedovlar trendda. Bevosita aytib o'tishim mumkin, endi Ahmedov degan so'zni ishlatganimdan keyin meni nazarimda gap nima haqida ketayotganini ko'pchilik allaqachon anglab yetgan. Bugungi Offside ko'rsatuvining mehmoni va ochiqchasiga suhbat uyushtirish niyatida aynan Bunyodkor stadionidagi juda ham ko'plab tarixiy voqealarga guvoh bo'lgan. Bunyodkor stadionida bo'ldi, yog'ini ko'rsatuv davomida aytaman desam adashmagan bo'laman. O'zbekiston milliy terma jamoasining sobiq sardori va bugungi kunda Xitoyning Sanjo klubida faoliyatini olib borayotgan ajoyib futbolchi. Joyi kelsa himoyada, joyi kelsa hujumda, joyi kelsa markazda. Xullas, bu futbolchi uchun hech qanday bir nuqta yo'q ekanligini alohida ta'kidlagan holda olqishlaringiz, shu yerga olqishlar qo'yib yuboringlar, iltimos. Qarsaklaringiz biz Odil Ahmedovni qarshi olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Aziz muxlislar, rahmat taklifingiz uchun. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz hamma savollarga javob berishga. Bilasizmi, sizni ushlab olish shu darajada qiyin bo'ldiki, yaxshi ham mana bilsangiz bilarsiz deb aytaman endi. Dilshodjon Kattabekov bor ekanlar. Mana Odil Ahmedov jonajon Bunyodkor stadioniga yetib keldingiz. Endi bugun unchalik muxlislar ko'p emas. Kam bo'lsa ham ashaddiylar shu yerda. Mana shu Bunyodkor stadionida bugun siz bilan Offside ko'rsatuvini olib boramiz. Xo'sh, Odil Ahmedov, qattan nimadan savolni boshlashni bilmayapman hozir. Keling, o'tmishni oxirgi nuqtasiga taqalmaymiz-da, shu yaqin o'tmish Paxtakordan boshlaymiz. Odil Ahmedovning aynan Paxtakor jamoasidagi faoliyati qanday boshlangan? Paxtakor jamoasidagi faoliyatim, ungacha Lokomotiv o'rinbosarlariga borganman, 1 yil o'ynaganman u yoqda. O'zimni keyingi kelajagimni ham Lokomotivda ko'rganman. Endi Lokomotivga borib harakat qilganman, lekin ular o'zlari xohlashmagan. O'sha paytda men Ruvorda o'qirdim, Respublika Olimpiya zaxiralar kolleji. O'sha yerda keyin biz 87-yilda tug'ilgan futbolchilar bilan 88-yilda tug'ilgan futbolchilar o'rtasida ikkiga bo'linib o'yin qilingan. O'shanda Tajmurod Agamurodov bilan Samvel Babayan kelib ko'rishgan. Shu oramizdan 8 ta bolani tanlab olishgan. 8 ta bolani tanlab olishgan. Ziborga borganmiz. Paxtakor akademiyasiga o'rinbosarlarga Paxtakor o'rinbosarlarga o'rinbosarlarga Paxtakor o'rinbosarlarga tanlab olishgan borganmiz. O'sha paytda hali Paxtakor o'rinbosarlarda o'ynash ham qiyin edi. O'rinbosarlarda o'ynasangiz, asosiy tarkibga chiqish undan ham qiyin edi. Deyarli hech kim o'ynamasdi. Keyin o'shanda ko'p bolalar menga maslahat berishgan, Paxtakorda qolmagin. Paxtakorda baribir xos oladi, arendaga berib yuboradi. Shunaqa deb 10 kishi bilan gaplashgan bo'lsam, 10 kishi shunaqa maslahat bergan. O'zimda ham xohish bo'lmaganda ketaman deganman. Keyin o'sha kontrakt taklif qilishganda ham boshda norozilik bildirganman. Keyin rahmatli dadamga telefon qilganman. O'shanda aytganlar, agar kuchingga ishonadigan bo'lsang, Paxtakorga o'tgin. Paxtakor oddiy klub emas.
Bu agar sen kuchli bo'lsang, qanaqa chizga sen arendaga berib yuboradi. Sen o'zingga bog'liq hamma narsa deganlardan keyin borib kontraktga qo'l qo'yganman. Endi qarang, sizni paxtakor kelib, Babayan kelib, o'sha mashhur Samvel Babayan kelib, Tajmurod Agamurodov bilan kelib, sizni paxtakorga tortib olyapti. Va siz o'z kelajagingizni Lokomotiv bilan bog'lash niyatida edingiz. Nima uchun Lokomotivni olib qolmadi? Endi Lokomotivda o'sha 1 yil o'ynaganimdan keyin u yoqda trenerlar ham almashdi. Almashgandan keyin Rustam aka Mirsodiq glavniy trener bo'ldi. Uni Rustam akani ishini ko'proq Yevgeniy Valitskiy qilardi. O'shanda Trinovka mahallari meni juda ham yomon ko'rardi. Odam ajratarmidi? Odam ajratishi shunday bilinib turardi. Keyin o'sha Trinovkada bir kuni chaqirdi. Endi oddiy mashqni menga hammaning oldida o'sha janglarni qilib bera olasanmi deganda o'sha nimadir ich-ichimdan uzilib ketdi. Bu endi ochiqchasiga Odil Ahmedovning ustidan kulish bo'lganda, to'g'rimi? Endi bu o'sha mahal endi futbolchining ustidan ochiqchasiga kulish bo'lganda, o'sha to'pni bergan qani qichi degan hammaning oldida to'p shuni tashaganman-u, endi ichimdan shunaqa gaplar kelgan, gapirganman-da ketdim. Shu bilan lakam birinchi o'rinda turadi-da yigit kishida, to'g'rimi? Albatta, endi o'sha mahal endi haliga shunaqa g'ururimga tegadigan gaplarni gapirganda, gapirgandan keyin to'p tashaganman-u, shu bilan ketganman. Lokomotivga sarguzasht o'shanda oxiriga yetgan. Demak, Lokomotivda nima deydi? Garchi faoliyatni o'sha yerda boshlab, futbolchilik, professional futbolchilik deymiz endi. O'sha yerda boshlab va juda ham bir yomon xotiralar bilan Lokomotivni tark etgan. Shunday. Endi shunaqa, endi bu narsa birinchi o'rinda haliga professionallikka bog'liqda, professionallikka bog'liq. O'sha ichidagi odamlar ham professional bo'lishmagan. O'shaning uchun ham haliga shu 1 yil davomida o'yinimni ko'rgan odamlar o'sha mahal olib qolish imkoni bor edi ularda. Hech kim to'sqinlik qilmagan, shunda ketganman. Daje o'sha kontraktga qo'l qo'ygandim, haligi kontraktimni ham topisha olmagandi, haligi so'rasan. Ha, siz ular bilan shartnoma, Lokomotiv bilan shartnoma imzolagansiz, yakunda u shartnoma yo'q. U shartnomani ham topib berish olmagandi endi. Shu darajada haligi professional ishlashmagan. Shu bilan keyin paxtakorga zborga borib, paxtakorda qolib ketganman. Lokomotiv mavzusini yopishimizdan avval so'ramoqchiman, bugungi kunda o'sha misol uchun terma jamoa sardori sifatida yoki bo'lmasa Rossiya chempionatida, undan tashqari o'sha Yevropa Chempionlar Ligasida o'ynagan vaqtingizda o'sha Rossiya klubi bilan birgalikda o'sha insonlar hech bo'lmasa yuzingizga qarashganmi, ko'ringanmi? O'sha insonlar sizga qo'ng'iroq qilib yoki bo'lmasa SMS, Odiljon, men kecha bu savolni Yaxshiboyevga ham berdim-da. Bechara Yaxshiboyev paxtakorda deyarli xor bo'lganini kecha aytib berdi-da bizga ko'rsatuvda. Buni o'sha olmaliqqa sotib yuborishgani, kerak emasdan deyishgani va yakunda o'sha Madridning Real klubi darvozasi gol urgandan keyin aynan o'sha bizni bola bu deb rasa SMS'lar yozishdi, gapirishdi degan fikrlarni ilgari surgandi. Sizda qanday bo'ldi Lokomotiv tarafdan? Yo'q, menda bunaqa narsa bo'lmagan. Haligi ular tarafdan ham reaksiya bo'lmagan, men tarafdan ham reaksiya bo'lmagan, chunki haligi bir-birimiz bilan deyarli ko'rishmaganmiz. Endi bunga sabab men endi undan keyin Rossiyaga ketdim. O'zbekistonda juda kam bo'ldim. O'shani evaziga ham juda kam ko'rishaman. Menimcha baribir haligi matbuotda yoki chiqib birorta odamga gapirmasa ham baribir ichidan o'tsa kerak. O'sha mahallada shunaqa voqea bo'ladi. Paxtakorga o'tganman-u, birinchi tur Lokomotiv bilan o'yin. Bu hozir o'rinbosarlar haqida yoki asosiy? O'rinbosarlar. Qayerdan ketgan bo'lsangiz, o'sha klubga qarshi o'ynayapsiz. O'sha klubga qarshi o'ynagan. Murabbiy o'sha. Murabbiy o'sha. Keyin o'sha uzoqdan bir 30 metrlardan kelib qolgan oyog'imga tepsam, endi gol bo'lgan. Birinchi gol urganman. Adashmasam 1-0 yoki 2-0 yutgandik. 30 metr masofadan endi biz bunaqa gollaringizni ko'p ko'rganmiz biz. Buni inkor etmaymiz. Bu bo'yicha o'shanda ham o'sha shunaqa haligi Qatar golga o'xshash goldan bittasi bo'lgandi. Lokomotiv tarkibida sinfdoshim o'ynardi. O'sha o'yindan keyin kelib turib, o'sha meni haydab olgan murabbiy kim edi bu deb o'zi men haqimda so'rash boshlagan ekan. O'shanaqa haligi voqealar ham bo'lgan. Ey, baraka topkur, bu o'zing haydab yuborgan. O'shanaqa deyishgan ekan. Kulgan futbolchi-ku. Mana seni munosib jazolayapti birinchi turni o'zida yo'q deb. Paxtakorning asosiy tarkibiga o'tish uchun qancha vaqt kerak bo'ldi Odil Ahmedovga?
Paxtakor asosiy tarkibga o'tish uchun 1 yil o'rinbosarlar tarkibida o'ynadim. 2-chi yilda o'sha Valeriy Nepomnishchiy kelgandan keyin Valeriy Nepomnishchiy terma jamoaga. Terma jamoaga ham Paxtakorda ishlardi. Bu voqea o'sha bahorning oxirgi oylari edi, haligacha esimda. Hali futbolchi o'zini kuchga to'lganini biladi. Menda shunaqa voqea bo'lgan. Paxtakor 50 yilligi bo'lgan. Bu yoqda Torpedoga qarshi o'ynalgan. O'yindan keyin o'ynamagan bolalarni endi deyarli o'sha o'rinbosarlar tarkibini kubokka yuborishgan Buxoroga. Buxoroga borganmiz. Buxoroda o'sha Vobkent bilan o'ynaganmizda, keyin Qizilqum bilan o'ynashimiz kerak. Biz Buxoroda qolganmiz. O'shanda Ilhom aka Sharipov glavniy administrator edi. U bilan endi aloqalarim yaxshi edi. Borganman-u endi u ham meni o'yinimni ko'rganda gaplashganmiz, gapimiz bir-biriga to'g'ri kelgan. Men aytganman, ketishim kerak, men asosiy tarkibda o'zi o'ynashim kerak. Meni kuchim yetadi deganman. Desam, u ham qo'llab-quvvatlagan bo'ldi. Qizilqum bilan o'ynaymiz, Toshkentga boramiz. Toshkentga borgandan keyin men kirib turib, andaqaga rukovodstvoga aytaman. Babayanida o'sha payt. Ha, o'sha payt Samvel Babayanda o'shalarga aytaman, bo'ldi, seni birinchi ko'rgan tugab qolishiga ozgina qolgandi. Sani boshqa komandaga qo'yib yuboraman. Sen rostdan ham o'ynashing kerak degan. Qizilqumga borganmiz. Valeriy Kuzmich hech qachon dubl o'yinni ko'rmasdi. Hech qachon dubl o'yinni ko'rmasdi. Yo'q, qiziqmas emas, chunki dubl o'ynaydigan paytda asosiy tarkib trenovkasiga to'g'ri kelib qoldi. O'shaning uchun hech to'g'ri kelmas. O'sha kuni shunaqa to'g'ri kelib qolganki, ular uchib kelgan. Asosiy sostav dubl o'yindan keyin mashg'ulotga kirishish kerak bo'lgan. O'ynaganmiz, dublda o'ynayapman, o'tiribdi. Endi o'yinim juda ham yaxshi qiyatdi. Birinchi taymdan keyin chiqqan u Ahmedov, sen dam olasan dedi, dublda trener. Siz qo'rqib ketdingizmi to'g'ri? Shu darajada haligi endi u paytda haligi shunaqa hissiyot bo'ldi, yomon hissiyotdi. Hali trenerga gapirib yuborganlarim keldi. Nima uchun men yaxshi o'ynab turman, zamina qilasan dedi. Keyin o'yin tugadi, o'yin tugagandan keyin nastroyim ham yo'q. Endi yo'lga chiqish kerak. Keyin trener keldi. Ahmedov, sen asosiy tarkib bilan qolasan dedi. Voo! Siz uchun bu boyagi zarbadan keyin qanaqa bo'ldi? Boyagi zarbadan keyin endi hali shok holat bo'ldi. Dedim, endi asosiy tarkibda qolish uchun kimdir jarohat olish kerak edi. Men o'yladim, kimdir jarohat oldimikan dedim. Keyin hamma bola joyida, men ham qoldim. Keyin ertasi kuni o'yin boshlandi. Bir yarim soatcha 25 minut qolgandi. U yoqdan turib, endi vratar orqasida razvedka qilasiz-ku. Chigal yozdi mashqlari. Ha, 8 kishi turibmiz. U yoqdan turib baqiryapti, qo'lida kela qodib. 7 kishi "Mamma, mamma" deb anda qilyapti. Men o'yin tomosha qilib turibman. Sizni chaqirayotgan, bari chaqirmasa kerak, dublda o'ynasam. O'shnaqa umuman xayolimga kelmagandi. Keyin 7tasi ham yo'q, yo'q degandan keyin men ham qilib qo'yasiz, mamma desam, ha deyapti. Shunaqa haligi hayajon, juda ham kuchli hayajon. Borganman, Valeriy Kuzmich chaqirganda, kecha qanaqa o'ynagan bo'lsang, xuddi shunaqa o'ynaver. Xuddi shunaqa futbolistlar bo'layam degan. Endi shunaqa haligi psixologichki tayyorlayapti. Tayyorlab meni tushirib yuborgan. Keyin o'sha birinchi o'yinda Xudoga shukr, haligi zo'r o'ynadim demayman-u, lekin haligi to'pni yo'qotishlar yoki qo'pol xatolar bo'lmagan. Qo'pol xatolar bo'lmagan. Keyin juda ham xursand bo'lib o'yindan keyin chiqqanman. Shu keyin asosiy tarkibda o'zi ikkinchi o'yin uyda Nabuxorga qarshi ikkinchi o'yinda o'zi asosiy tarkibda chiqib 90 minut o'ynaganman. 90 minut. Ikkinchi o'yinda o'sha 90 minut o'ynaganman. Shu keyin sekin asosiy tarkibga chiqdim. Valeriy Kuzmichni sharofati bilan siz Paxtakorni asosiy tarkibiga o'tdingiz shundan keyin. Shunaqa. Nima deydi, o'rinbosarlar tarkibidagi ertak deymizmi, yaxshi hikoya bir tugadi o'sha yerda. O'shanda bir savol beraman, Odiljon. Savol shundan iborat. O'rinbosarlarda ham pul to'lanadimi yoki tekinga o'ynaysizlarmi? O'rinbosarlarda o'sha mahal Paxtakorga pul to'lanardi. Pul to'lanardi, lekin shu katta emas. U olgan pulingiz
sizi nima deydi? Yetardi endi yo'l qiraverlarga, yo bo'lmasa u bu nima yeyishga, gamburger, mashinaga narsa. U talabalik davrida-ku, xuddi shu talabalik davrida stipendiya olsangiz, shu faqat o'sha talabalik davridagi stipendiyaga o'xshaydigan pul edi-da. Bu endi asosiy tarkibdagi bilan o'rinbosarlar tarkibidagi pulni solishtirsangiz, o'rtasida katta farq bor edi. Lokomotivda-chi, Lokomotiv bilan Paxtakorda-chi. Lokomotivda 1 yil o'ynagan bo'lsam, 2 marta oylik olganman. 2 marta oylik olganman, 2 marta oylik ham endi juda kam edi o'sha mahallari 10 ming so'm oylik edi. Bu nechinchi yil? 2004-yil. 2004-yil futbolchi uchun 10 ming, yo'q, juda ham kam edi. Juda ham kam. Juda ham kam edi. O'sha paytda ham juda ham kam pul edi. Uni ham 1 yil o'ynagan bo'lsak, 2 marta olganmiz. 2 marta bayram bo'lgan ekanda Lokomotivda, 3-chisida sekin bayramda kattasi qo'shtirnoq ichida sekin Paxtakorga ketgansiz. Xo'p. Paxtakorda faoliyat avjiga chiqishni boshladi. Va nima deyishimiz mumkin? Paxtakorda maosh yaxshi bo'ldi undan keyin. Undan keyin yaxshi bo'ldi maosh. Hammasi joyida bo'ldi va sekin karyeringiz o'sha yerda tiklanishni boshladi. Boshlandi. Xo'sh, keyinchalik esa Paxtakorni juda ham ko'p yulduzlari Bunyodkorga o'tdi. Odil Ahmedov esa shu oxirigacha Paxtakorda o'ynadi. Nima uchun? Sizga misol uchun taklif bilan chiqishmadimi yoki nimadir o'rtada qanaqadir endi ochiqchasiga aytamiz, endi o'tib ketdi-ku, o'tgan narsa haqida gapirish osonroq-da baribir. Qanaqadir bosim bo'ldimi Paxtakor tomonidan Bunyodkorga o'tmaslik to'g'risida? Chunki biz e'tibor berganmiz, Paxtakorning eng kuchli futbolchilarini olib ketishgan, darvozabondan tortib, o'sha yarim himoyachilarigacha, himoyachilarigacha barcha o'sha Jeparov deymiz, Nesterov deymiz, Kapadze hammasi o'tdi. Lekin Odil Ahmedov nima uchundir Paxtakorda qolib ketdi? Yo'q, sizga taklif qilinayotgan pul kamlik qildi. Yoki nima muammo? Paxtakorda yurganimizda, endi Paxtakorda ham shunaqa payt bo'lganki, haligi moliyaviy inqiroz. Shu paytga to'g'ri kelib qolganmiz. O'sha u payt qaysi davrlarga to'g'ri keladi? O'sha Jeparovlar Bunyodkorga o'tgan mahal, Bunyodkor rosa haligi kuchaygan mahal, har taraflama 2007-2008-yil, 2009-yillarga to'g'ri keladi. Paxtakorda o'sha moliyaviy inqiroz bo'lgan, biz ham 5 oy, 6 oylab oylik olmagan paytlarimiz bo'lgan. Lekin Paxtakorda shunaqa narsa bordiki, hech qachon futbolchilarni maoshi, futbolchilarni pulida hech qachon aldashmadi. Bu yil oxirida doim rashot qilingan. Endi Bunyodkor keladigan bo'lsak, menga taklif bilan chiqishgan Bunyodkor. Bunyodkor taklif bilan chiqishgan. O'zing rozi bo'lsang bo'ldi. O'zing rozi bo'lsang bo'ldi. Qolganini o'zimiz hal qilamiz. O'zimiz gaplashib olamiz. Qolgan teman deyishgan. Keyin bo'ldi, o'ylab ko'raman deganman. Keyin haligi menga dadam rahmatli doim to'g'ri maslahat berardilar-da. To'g'ri maslahat berardilar. Dada, mana shunaqa uy beraman deyapti, mashina beraman deyapti. Oz olayotgan pulimdan endi bunda tasavvur qilsangiz 10-15 barobar ko'p pul beraman deyapti. Mashina taklif qilyapti, nima qilay desam hech qachon haligi tuzingni yeb, tuzlig'ingga tupurmagin. U kam pul bo'lsa ham seni Paxtakor tarbiyaladi. Paxtakor seni xalqqa tanitdi. Paxtakor orqali sen terma jamoaga tushding. O'shaning uchun hech kim rozi qilmasdan hech qaysi klubga o'tishing kerak emas sanga. Kerak emas dedilar. Keyin o'sha gaplar yetarli bo'ldi. Bunyodkorga aytdim, yo'q, men Paxtakorda qolaman dedim. Xo'p, mana qarang. Rozi qilmasdan, rahmatli dadangiz rozi qilmasdan ketmagin deganlar. Siz Paxtakor rahbariyatini rozi qilish uchun ular bilan maslahatlashganmisiz? Buni shu dadangiz bilan bo'lib o'tgan suhbatdan keyin. Paxtakor rahbarlari bilan gaplashganman. Paxtakor rahbarlari bilan gaplashganimda ular meni qolishimni ko'proq xohlashgan. Ko'proq xohlashgan. Endi o'sha paytda haqiqatan ham agar xohlasa ular ovolishga har tarafdan kuchi yetadi degan, lekin agar sen qolsang degan biz uchun juda ham katta ish qilgan bo'lasan deyishgan. Shu keyin Paxtakorda qolganman. Tushunarli. Paxtakor. Mana endi esa terma jamoadagi birinchi uchrashuv. Qachon va kimga qarshi bo'lgan? Eslaysizmi? Birinchi uchrashuv xuddi shu maydonda oldin andaqa bo'lardi, MHSK stadioni bo'lardi. Markaziy harbiy sport klubi. Bunaqa ko'rinishda emasdi. Sal kichkinaroq MHSK stadioni bo'lardi. O'shanda 2007-yili edi. Rauf Inileyev murabbiy, O'zbekiston terma jamoasi Xitoy Taypey terma jamoasiga qarshi o'ynaganmiz. O'shanda 7-0 8-0 o'ynaganmiz. Debyut o'yinim bo'lgan mani. O'sha debyut o'yinimda asosiy tarkibda tushganman. Mana haligi men Xudoga shukr qilaman, o'sha debyut o'yinda boshlagan bo'lsam,
o'sha oxirgacha asosiy tarkibda o'ynaganman. Shu 11 yil davomida, 11 yil emas, 14 yil davomida terma jamoaga kelsam har doim asosiy tarkibda o'ynaganman. 2007-yil men uchun o'sha debyut o'yini bo'lgan. Shu vaqtgacha terma jamoa tarkibida qancha gol urdingiz? Terma jamoa tarkibida 20 tadan ko'proq urdim shekilli. 20 tadan ko'proq. Xo'p, terma jamoa tarkibiga birozdan so'ng yana qaytamiz, chunki hozirdan kayfiyatingizni tushirish niyatim yo'q. Oldin bu ma'lumotlarni olib oling, ana undan keyin esa sekin kayfiyatga bog'liq bo'lgan savollarim ko'p-da. Bu ham o'tib ketgan, lekin o'tib ketgani shunaqa qisqal kayfiyatni tushiradigan savollarimni aksariyati uzoq o'tmishmasdi, yaqin o'tmadi. 3-4 oylik gaplarda, undan keyin o'tamiz. Xo'p. Rossiya chempionatiga yo'l olish. Paxtakor oxir-oqibat sizni moliyaviy inqirozlar tufayli sotib yubordimi yoki yakunda o'zingiz ketishni xohladingizmi? Endi futbolchi uchun shunaqa payt bo'ladiki, siz aytdim-ku, hali kuchga to'lganingizni. Men uchun shunaqa payt bo'lgan, O'zbekiston chempionati men uchun qiziq bo'lmay qolgan. Shu darajada haligi kuchim yetib, har o'yinga chiqardim, bo'ldi, bu o'yinda yutamiz, yo 2-ta yo 3-ta bu o'yinda o'zim hal qilaman, mana shunaqa maqsadlarda chiqardim. Qiziq bo'lmay qoldi i boshqa klubga o'tishim kerakligini bildim. Agar o'sha yil Paxtakorda qolganimda men karyeramni ham pastlashib ketardi, tushish bo'lardi. Keyin o'sha ketishga qaror qildim. O'sha Paxtakor andaqalari bilan gaplashdim, rukovodstvosi bilan. Bo'ldi, Osiyo chempionatidan keyin yaxshi takliflar bo'lsa, albatta qo'yib yuboramiz deyishdi. Shu keyin Osiyo chempionatini o'ynadim. Endi o'sha Osiyo chempionati men uchun haliga juda ham yaxshi o'tdi deyman, chunki o'sha chempionatdan keyin juda ham ko'plab takliflar bo'ldi. Masalan, qaysi klublardan asosan? Misol uchun Qatar klubidan, misol uchun Saudiyaning klubiga bo'ldi, ertaga qo'l qo'yaman degan joyimdan keyin Paxtakor ham kelishi bo'lgan joydan kechqurun uxlab turib, qarorim o'zgarib ketganda ertasiga Saudiyaning komandasini atmay qilgan. Nega? Nimasi yoqmagan sizga? Nima uchun? Endi hamma narsasini gaplashib bo'lganmiz. Eng asosiysi. Ha, klublar ham gaplashib bo'lishgan. O'sha aytdim-ku, yana haligi dadam rahmatli doim to'g'ri maslahat berardilar. O'sha kechqurun keyin telefon qilganman. Mana shunaqa dadajon, Saudiyaning klubiga o'tmoqchiman. Shunaqa taklif bo'ldi, kelishib qoldik desak, u yoqqa uspet qilarding-ku o'g'lim deganlarda. U yoqqa ulgurarding. Agar Rossiya chempionati bo'lganda zo'r bo'lardi. Lekin mayli, agar qo'l qo'yib olgan bo'lsang, mayli, omadingni bersin. Shu Rossiya chempionati o'ynashini xohlagandi, dedilar. Yaxshi bo'yfan gapingizni bo'laman, xuddi shu fikrni aytdi-da. Nima uchun siz arab davlatlari ketmaysiz, o'tda hali ulguraman o'ynashga? Xuddi siz aytgan gapingizni, dadangiz aytgan gaplarni kecha aytdi. Xo'p, keyin undan keyin kechqurun yotdim-da, kechqurun yotib, keyin ertasi kuni kontrakt olib keldi sheyxlari. Sheyxlar olib keldi, qo'ymayman dedim. G'alati emasmi, ular bechoralar Toshkentga uchib keldi, u yerda bo'layotgan gapmi? Qatarda bo'layotgan gap. Ular hamma narsa tayyorlab keldi, siz sorry. Bo'lmaydi dedi. Shunaqa deyishga majbur bo'ldim. Endi ularga ham tushuntirishga harakat qildim vaziyatni. Tushuntirishga endi rosa jahli chiqdi, jahli chiqdi. Endi bahonalar qilib tashladim-da, men uyda bo'lmasam bo'lmaydi, shunaqalar deb. Endi hamma narsani qilib beramiz deyishdi. Keyin oxir o'sha sheyx aytdi, bilib turibman, Saudiyaga kelish xohishing yo'q-u, lekin Paxtakorda qolmagin, sen boshqa klubga o'tishing kerak. Shunaqalar deb oxiri keyin do'stona xayrlashganmiz. Shu keyin chempionat tugagandan keyin kelganman. Toshkentga kelganman, bir hafta 10 kun Toshkentda bo'lgandan keyin 2-3 ta variantlar bo'lgan, hammasini ko'rib chiqqanmiz, keyin oxiri Anji varianti chiqqan. Anjini lekin ancha gullatdingiz. Anjida lekin tan olish kerak. Anji siz ketgandan keyin Anji emasdek bo'ldi bu yoq. Klub ham bir og'ir ahvolga tushdi. Xullas, lekin Anjidagi davrda ochiqni aytamiz, haqiqatdan ham Odil Ahmedovni furor ko'targan davrida bemalol ayta olamiz. Anjidan ketish nima bo'ldi keyinchalik? U ham moliyaviy inqirozlarga uchradi, u yerda har xil muammolar yuzaga kelishni boshlagandan keyin ketdingizmi? Anjida keyin baribir haligi yulduzli klub ham qilib bo'lmaydi-da. Yulduzli klub qilsangiz o'sha muammolar kelib chiqaveradi. Bizda keyin andaqani olishdi, Diarani olishdi, Denisovni olishdi. Endi bu joyda keyin rasizm boshlandi. Rasizm oq tanlilar bilan qora tanlilarning o'rtasida munosabat buzilishi boshladi. Buzilishi boshlagandan keyin ham o'sha Sulaymon Karimov bo'l chempion qilaman deganday qildi. O'sha boshda 3-ta turdan keyin
bir ochkomi, ikki ochkomi olindi. Uchta turdan keyin, chunki futbolda kollektiv juda ham muhimda. Kollektiv bu rezultatga ta'sir qiladi. O'sha rezultatga kollektiv yomonligi ta'sir qildi, keyin u men bo'lmasa komanda qilmayman dedi. Komanda qilmayman deb hamma borlarni sotib yuborish boshladi. Lekin qarang, men shunaqa bir ma'lumotga eshitganman, agar bu qanchalik haqiqatga yaqin, hattoki sizni ham mensishmagan u yerda o'zbek deb, O'zbekistondan kelgan deb ajratishni, pas bermaslikni, shunaqa holatlar bo'lgan, ochiqchasiga aytib turing, qiziq-ku, bari bu ham o'tib ketgan bir. Yo, endi bu narsa o'zingizdan eshitgan. Bu narsa hamma klubda boradi, rostdan ham birinchi, ayniqsa birinchi borganimda bo'lgan narsalar bular. Endi baribir haligi O'zbekistonlik futbolchilar o'zini boshqa davlatlarda ko'rsatishga unchalik erishmagandi. Endi misol Rossiyani o'sha mahaldan Rossiyani oladigan bo'lsangiz, o'zbek desa bitta, ikkita, yana boshqa bormi deydi. Bilsa Shatskixni bilardi. O'shnaqa. Endi braziliyalik desa, u braziliyalik u o'ynashni bilmasa ham, nomi braziliyalik. Nomi braziliyada, nomi. Bunaqa narsalar bo'lardi. Lekin haligi menda shunaqa ani bordiki, bo'pti, ular pas bermasa ham dedim. Men joyimni topish uchun dedim, ko'proq qora ishlarni qilishim kerak ekan dedim. Qora ishlarni qilishim kerak ekan deb, keyin ko'proq o'sha qora ishga o'tdimda. Endi qora ish qilganingizdan keyin murabbiylar sizni murabbiylarning ko'ziga bu ko'rinadigan ishda, qora ish. Muxlislarga unchalik ko'rinmasa ham murabbiyga ko'rinadigan ish. Shu asosiy tarkibda o'zimni hali muhim o'rnimni egalladim. Egalladim. Lekin bunaqa voqealarda, haligi chiqisha olmaslik voqealarda endi andaqa mashg'ulot paytida hali bir-birimizga bo'lgan munosabat, o'sha qattiq o'ynash, o'sha pas bermaslik yo bir-ikki o'yinchilar bilan bo'lardi-yu, endi boshqa bolalar bilan meni aloqalarim juda ham yaxshi bo'lgan. Asosan rossiyalik futbolchilar bilan bo'lardi bu holat. Asosan bizni meni andaqa chiqishmovchiligim hali Mubarak Busufa degan futbolchi bo'lardi. O'sha bilan ko'proq bo'lar, chunki pozitsiyamiz deyarli bir xilroq edi. O'shaning uchun haligi raqobat, mashg'ulot paytida ham, raqobat paytida ham bir-birimizga juda ham qattiq o'ynardik. Kimdir sinsa yaxshiroq bo'lardi deb o'ylardik xullas. Endi Rossiya chempionati o'zi shunaqa. Haligi jismoniy baquvvat bo'lishingiz kerak, o'sha raqobat kuchlik, o'sha raqobatni yengib o'tishingiz kerak. Minus havoda futbol o'ynash kerak. Minus havoda. O'zbeklar bunga juda ham bir kirishib ketgan. Xo'p, Anjida keyinchalik esa mana shu holatlar yuzaga kelganidan keyin futbolchilarni sotib yuborish ishlari boshlandi va shunday bir ma'lumotlar tarqalib ketdiki, Odil Ahmedovga Londonning Arsenal klubi qiziqish bildiryapti. Odil Ahmedovga bu ma'lumot haqiqatdan yetib kelganmi yoki bu shunchaki bir nima deydi, PR-ni bir yo'limidi bu? Bu narsa oldinroq bo'lgan. Shu Osiyo chempionatidan keyin Anjiga o'tganman. Anjida o'ynashni boshlab turib, keyin Anji meni transferimni 100% sotib olgandan keyin 4 yillik shartnoma imzolaganman. O'sha 1 yildan keyin taklif bo'lgan Arsenaldan. Arsenaldan taklif bo'lgan. Keyin o'sha Suleyman Kerimov chaqirganda, men proyektimdagi eng kerakli inson sansan. O'shaning uchun seni qo'yib yubormaymiz. Seni men shu klubni o'zida olib qolaman, shu klubni o'zida qolasan degan. Shunaqa qilib kelishib, keyin u Arsenal temasi o'shanda yopilgan. Qarang, keyinchalik bu klub hech narsaga erisha olmadi, parchalanib ketdi-da bu klub. Va siz qarang, bu orzuda mana, mayli Arshavin borib ham katta bir ish qilmagan bo'lsa-da, lekin birinchi o'yinni o'zidayoq Liverpool bilan bo'lgan uchrashuvning debyut o'yinida adashmasam, poker qayd etgani, 4 ta gol urgani baribir yodda qoladi-da bugunchalik o'sha rossiyalik futbolchini. Sizda ham shunday bir imkoniyat paydo bo'lganda siz vaziyatni tushuntirishga urinmadingizmi? Har holda Anji qayerda-ku kecha tashkil topgan va Arsenal qayerda? Endi u paytda qanaqa endi o'zini planlarini aytayapti, qo'ygan maqsadlarini aytayapti. Endi keyinchalik agar bizni klubda o'ynab, o'sha chempion bo'lib, keyinchalik men o'zim agar yaxshi klub chiqadigan bo'lsa, tekinga qo'yib yuboraman. Shunaqa gap-so'zlar ham bo'lganda. Endi aytayapman, futbolda bitta futbolchini o'zi hal qila olmaydi. Bitta komandaga o'tishingiz uchun ham klublar bir-biri bilan gaplashib olish kerak. Futbolchi, agenti, hamma narsa to'g'ri kelgandan keyin u transfer amalga oshishi mumkin. Amalga oshishi mumkin. Ular ham qiziqqan, balki hali transfer summasi katta bo'lgani uchun ham balkim haliga keyinchalik yo'q olmaymiz degandek gap qilgan bo'lishi ham mumkin. O'shaning uchun hamma klub, futbolchi
rozi bo'lgandan keyin o'tsangiz, o'sha transfer amalga oshadi. Xo'p, sizning o'sha vaqtdagi transfer narxingiz qancha edi? Va hozir? Endi o'sha mahal transfer market. Transfer marketda bilmayman, 8 millionmi, shunaqa yevroda. Anjida o'ynab bergan vaqtingizda 8 million yevro edi. O'shnaqa. Xitoy klubi sizni shu narxga sotib oldimi? Xitoy Xitoy klubi shu narxga sotib oldi meni. 8 million yevro. Krasnodardan. Aha, tushunarli. Ana endi keyingi savol, misol uchun Anjida ish o'xshamadi. Keyin Krasnodarga o'tdingiz. U yerda ham lekin yaxshi o'yin ko'rsatayotgandingiz. Nima uchun Xitoyga ketishni? Nima uchun mana Yevropaga mana sekin-sekin intilish bo'lmadi-da, siz to'satdan Xitoyni tanladingiz yoki Xitoy sizni tanladi bilmayman, chunki biz ko'rdik o'sha aeroportda sizni xuddi ko'rdik, biz Xitoyga eng zo'r futbolchi, endi bizning eng zo'r futbolchimiz tan olamiz-da. Shunaqa bir kutib olishdi. Men ochig'i men mana shu 20 yildan beri ana mana shu futbol sohasida bo'lsam, biron bir futbolchimizni chet davlatiga qaysidir bir klubga o'tganda muxlislar, xitoylik muxlislarni aeroportda to'ldirib, videolarga olib, rasmlarga tushganini birinchi sizda ko'rganman-da. Endi Krasnodarda faoliyatim juda ham yaxshi ketgan. Krasnodar ayniqsa Sergey Nikolayevich Galitskiy o'zi taklif qilgan mani. O'zi taklif qilgan va shu 3 yillik karyeram yaxshi bo'ldi. Endi Rossiyada 6 yil o'ynaganimdan keyin, 6 yil o'ynaganimdan keyin Dashyani o'ynamoqchi ham bo'ldim. Endi Krasnodarda ham murabbiylar almashib, o'sha oxirgi kelgan murabbiy bilan ozgina chiqisha olmay ham qoldim. Chiqisha olmay ham qoldimda, keyin o'sha ketishim kerakligini tushuntirdim. Sergey Nikolayevichga tushuntirdim, Galitskiyga tushuntirsam, u birinchi ruxsat bermadi. Ruxsat bermadi, keyin oldiga 2 marta kirdim, keling. Yaxshilikcha xayrlashaylik. Aka, keting, iltimos, qo'yib yuboring meni. O'sha keting dedim. E, o'sha mahallar biz Liga Yevropa o'ynaganmizda, bizning podgruppada Nitsa ham bor edi. Nitsa ham bor edi. Shuni oldimga keyin kontrakt qo'ygan. Kontrakt qo'ygan bo'pti, ikkala klub bilan gaplashamiz. Qaysi biriga o'tasan deb. U yerda kim bor edi? Xitoy klubi? Xitoy Shanghai komandasi, Fransiyani Nitsa klubi bor edi. Endi unda olib ko'rganingizda endi u transfer summasi ham kam edi, endi haligi moliyaviy tarafi ham kamroq edi. Endi bu yoqda moliyaviy tarafingiz ham yaxshi, transferni ham aytgan summangizga berib. Keyin moliyaviy transfer summa Krasnodarga ham to'g'ri keldi. Moliyaviy holat o'zimga ham to'g'ri keldi. E, o'sha mahallari ham o'tgan mahalim уже 30 yoshdan o'tgandim. Agar bu kontraktni menga 25 yoshda berishganda, Nitsani tanlardingiz. Nitsani tanlab ketardim. Chunki hali yoshsiz-da, hali hammasi oldinda baribir. Kamida bir 10 yil bor, 25 yosh bo'lganingizda bir 10 yil kamida bor. Shunaqa, Nitsani tanlab ketardim. Keyin har taraflama solishtirib, men asosan endi yaqin odamlarim bilan maslahatlashaman. Yaqin odamlarim bilan maslahatlashib, o'sha to'g'ri qaror Shanghai deb bildik-da, Shanghaiga o'tib ketdim. U yerda faoliyat qanday bo'ldi? U yerda Shanghaida endi 30 milliondan ko'p aholisi bor. 30 milliondan ko'p aholisi bor, lekin futbolni juda ham yaxshi ko'radi. Futbolni juda ham yaxshi ko'radi. O'sha siz aytgan narsalar kutib olishi o'sha aeroportda bo'ldi. Har o'yindan kelsak, shunaqa kutib olish. Shunaqa kuzatish aeroportdan yoki men o'sha terma jamoa ketadigan bo'lsam, shunaqa kuzatib qo'yadi, shunaqa kutib oladi. Hali muxlislar mehrini qozon olganmizda, chunki Shanghai klubi tashkil topgandan beri hali chempion bo'lmagan. O'sha 2017-18 yili o'sha chempion qildik komandani. Komandani Osiyo Chempionlar Ligasi polfinalgacha olib bordik. O'sha yaxshi taassurotlar, yaxshi natijalar qilganmiz. O'shaning uchun o'sha 3 yil 4 yil davomida o'ynagan futbolchilarning hammasini juda ham qattiq hurmat qilishadi Shanghaida. Men o'ylaymanki, haligi yaxshi karyeramdan bittasi bo'ldi-da, bemalol ayta olaman. Sanju bilan faoliyat qachongacha davom etadi? Sizni shartnomangiz. Amaldagi shartnomam keyingi yilga ham bor. Endi hozir men pandemiya boshlangandan keyin Xitoy futbolida ham moliyaviy inqirozlar boshlandi. O'shaning uchun ko'p klublari o'sha inqirozga uchrab, yopilib ham ketdi ba'zi klublari. O'shaning uchun amaldagi shartnomam bor, lekin haligi ertaga nima bo'lishini
aniq ayta olmayman, chunki ertaga futbolda shunaqa narsa, ertaga hamma narsa bo'lib ketishi mumkin. Shu o'rinda bitta savol, endi bu shaxsiy savol. Endi xolasiz javob bering, xolasiz yo'q. Pandemiya davrida futbol to'xtadi. Va siz o'sha Sanjo klubi bilan shartnomangiz bor va o'z-o'zidan futbol o'ynamayapsiz. Maoshlaringizni vaqtida oldingizmi? Yo'q. Yoki maosh ham to'xtatildi. Shuni endi aytayapman-ku, moliyaviy inqirozga uchradi. Endi butun klublar, u Yevropaning eng gigant klublari ham og'ir ahvolga tushib qoldi. O'shnaqa. O'shaning uchun haligi oylik borasida ham ancha oyliklarim bor, hali ololganim yo'q. Chunki baribir shartnomada punkt kiritilganmi, bunaqa holat endi hech kim bilmagan, pandemiya boshlanishini. Lekin siz baribir shartnomada kelishuvga asosan maoshingizni vaqtida olib turishingiz kerak edi. Shunaqa holatlar. Shunaqa holat bo'lishi kerak o'zi. Shunaqa holat bo'lishi kerak. Endi hozirgi paytda bunaqa holat emas. Nafaqat men, endi ko'plab futbolchilar o'sha oylik masalasida muammolarga duch kelyapti. Demak, klub sizga hali qarz. Hali qarz. Tushunarli. Sanjo bilan misol uchun, balki mana qishki transfer, hali yana 1 yil bor deyapsiz. Qishki transfer savdolari chiqdi. Yo'qki, shunga o'xshash gap-so'zlar yo'qmi sizni sotib yuborish? Endi aytayapman-ku, bu hozir bitta narsa. Hozir 34 yoshdasiz, to'g'rimi? Hozir 34 yoshda. Bitta narsani aniq ayta olmayman. Ertaga meni sotib yuborishi mumkin yoki kamandada olib qolishi mumkin yoki bo'lmasa haligi karyeramni tugatishim mumkin deb ayta olmayman. Bu narsani vaqt ko'rsatadi. Endi ozgina vaqtlardan keyin endi vaziyatga qaraymiz, unga qarab turib keyin ish tutaman. Xo'p, klubdagi faoliyatni hali davom ettirish niyatingiz bor-a? Endi hozir juda ko'p narsalar haqida o'ylayapman. Balki haligi yangi yillarda yangilik ham bo'lib qolishi mumkin. Balki keyingi yil balki futbol o'ynamasman. Shunaqa andaqalarim ham yo'qmasdi. Nega? O'zingizni endi mana qarang-da, Zlatan Ibrahimovich olinglar, maestro ham 40 yoshida, lekin hali ham men hammadan zo'rman deb yuribdi va haqiqatan gol uryapti. Endi qarasa, haqiqatan o'ynayapti-da. Bizning futbolchilarimiz, xususan misol uchun Odil Ahmedov, Odil Ahmedov O'zbekistonni birlardan bittasi-da va shu birlardan bittasi hozir endi 34 ga kirib faoliyatimni yakunlash haqida o'ylayapman degan fikrni ilgari surish qanchalik haqiqatga yaqinroq, qanchalik to'g'ri bo'lar edi maqsadim? Endi hamma narsani hisob-kitob qilish kerak-da. Hamma narsani hisob-kitob qilish kerak. Men misol uchun O'zbekiston chempionatida hozir ham liderlik qobiliyatimni ishga solib, bemalol libo'y komandada o'ynashga kuchim ham iqtidorim ham hamma narsa yetadi. Yetadi, lekin mana bu qarasangiz kimga qarshi o'ynayman degan savol turibdi-da. Kimga qarshi, kimlar bilan o'ynayman degan savol turibdi-da. O'sha narsa ko'proq muhim. Endi men u yoqda 10 yil davomida shunaqa professional futbolchilar bilan, professional murabbiylar bilan, professional ishchilar bilan ishlab kelib, endi bu yoqda ular bilan tenglashtirganda endi farq katta-da. Endi bitta savol beraman, shu o'rinda bitta savol. Savolim shundan iborat. Odil Ahmedov, faqat ochiq javob berasiz, xo'p? Kimsan? Oltin to'p sohibi, necha karra jahon chempioni, Barselona, Milanda porlagan Rivaldo kelib shu yerda o'ynadi. Rivaldo kelib o'ynadi, endi u nima uchun kelib o'ynadi? Asosan moliyaviy xo'p tarafdan. Endi u ham aytdi, unga meni nazarimda o'sha berilayotgan summaga yaqin summani Xitoy klublari yoki MLS yoki boshqa bir jamoalar, Qatar klublari taklif etgan bo'lishi mumkin-ku. U ham o'sha summani olib, har holda siz aytayotgandek, Urvin deymiz, o'sha mablag'baliroq bo'lgan futbolchilar bilan o'ynamaydi-da bu yerga kelib. Endi aytayapman, bu joyda birinchi o'rinda moliyaviy holat turibdi. Shuni aytingda, kim bilan o'ynayman emas, demak gap bu yerda baribir pulga borib taqalyapti-da, to'g'rimi? Yo'q. Bekor yugurib yurmayman demoqchisiz. Siz Rivaldoni aytayapsiz-da. Rivaldoni aytayapsiz, moliyaviy holatga birinchi bo'lib taqalgan. Baribir unga qilib berilgan sharoit klubda ham umuman boshqacha bo'lgan. Klubda ham boshqacha bo'lgan. Hali o'sha aytgan sharoitlarni endi professionallarcha qilib berishgan Bunyodkorda o'sha mahal. O'sha mahal qilib berishgan, o'sha mahal Bunyodkorni maqsadi ham umuman boshqa bo'lgan. Juda ham yuksak bo'lgan. Bunyodkorga raqobatdosh, haqiqiy raqobatdosh Paxtakor bo'lgan. O'sha har taraflama bir-biriga to'g'ri kelgani uchun ham o'tgan deb o'ylayman. Endi bu joyda menda haligi
Rivaldo o'ynagan yoki nima men o'ynamasligim kerak degan narsa yo'q. Endi men shu solishtirib ko'rib bu narsa menimcha to'g'ri kelmaydi degan fikrga boryapman. O'ynashim O'zbekiston chempionatida o'ynashim meni o'ynashim mumkin, lekin o'sha yiqqan karyeramni pastga tushirib yuborishi mumkin degan. Aytmoqchisizki, yuqori notada xayrlashmoqchisiz. Endi hamma narsaning o'zini vaqti bor-da, hamma narsaning o'zini vaqti bor. O'zini vaqtida ketishi ham bilish kerak. Zidanga o'xshab-a? O'zini vaqtida ketishi ham bilish kerak. Bu ham menimcha to'g'ri qaror bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Tushunarli. Demak, azizlar, ofsayd ko'rsatuvida hozir bilyapsiz va bu eksklyuziv ma'lumot Odil Ahmedov agarda vaziyat taqozo qilsa, siz baribir birinchi eshitgan bo'lasiz. Ha, men eshitgandim buni ofsayddan degan gapni ayta olasiz. Ya'ni yoki shu qish yanvar deyapsa, yanvar yoki kelasi yil oxirlariga borib Odil Ahmedov klubdagi faoliyatini yakunlashi mumkin ekan. Bu aynan Odil Ahmedovni o'zlaridan jarang sochgan so'zlar. Odil Ahmedov esa allaqachon terma jamoadagi faoliyatini yakunlagan. Ana endi biz Odil Ahmedovni og'riqli nuqtasiga o'tamiz. Aytdim-ku, boshda yaxshi narsalar to'g'risida gaplashaylikdi, keyin bu yog'iga sekin og'riqli nuqtaga. Odil Ahmedov necha yildan beri futbol o'ynaysiz hozir? 2006 yilda o'sha professional futbol. 15 yildan beri futbol o'ynaysiz. 15 yil bo'ldi. 15 yildan beri hozir hisoblasam 1 2 3 salkam 4 ta jahon chempionati deylik. 4 ta jahon chempionatini saralashda o'ynaganman. Qaray, boshqa qayta jaray sochi qaray. 4 ta jahon chempionatini saralashda o'ynaganman. 4 ta jahon chempionati baraka topkurlar. 4 ta. Yo bunaqa futbol o'yna, yo futbol o'ynashimiz kerak, yo bunaqa futbolni yig'ishtirib qo'yishimiz kerak. Yig'ishtirishimiz kerak. Umuman Odil Ahmedov, hattoki terma jamoa sardori sifatida ham o'ynadingiz. Va yakunda o'zingiz xohishingiz bilan terma jamoadagi faoliyatingizni ikki marta yakunladingiz adashmasam, birinchisida ketaman dedingiz, keyin yana qaytib kelib, keyin yana ketdingiz. Yo, bir marta yakunladim. Bir marta. Bir marta aytdim. Ha, bu Messini ertagi edi. Barsachilar xafa bo'lmaysizlar. Jahon chempionatini beqob kelish kerak. Messi vositasi shunday chiqish imkoni. Dilshod Kattabekov ham shu yerda yuradi, har kuni mana agent bo'lib olgan. Uzr, Messi bilan adashib ketdim. Odil Ahmedovcha Messichalik yo'l tutmaydilar. Bitta aytadilar, bitta qiladilar. To'g'rimi? Dilshod jim turing endi. Mana o'zbek o'g'lonining shu yerda farqi bor-da, uka. Xullas, terma jamoa haqidagi sekin gaplashsak. Murabbiylar Babayandan boshlasak. Umuman, siz mana shu 4 ta jahon chempionati saralash bahslarini oladigan bo'lsangiz, siz uchun shu almashgan shuncha murabbiylarning ichida eng yaxshisi kim edi? Terma jamoa. Endi qaysi birindir alohida ko'rsatib o'tish noto'g'ri deb bilaman. Kim olib chiqishi mumkin edi? Mana boshqacharoq beraman savol. Babayan ham olib chiqishi mumkin edi. Qosimov ham juda yaqin kelgan. Mana ikkalasi eng yaqin kelganlardan bittasi. Agar uyda yutganimizda Babayan qo'l ostida jahon chempionatiga chiqardik. Agar o'sha Qatarga yana ikkita gol urganimizda Mirjalol Qosimov orqasida anaqasida qo'l ostida jahon chempionati chiqqan bo'lardi. Mana ikkita eng yaqin mani o'sha o'ynagan anaqalarimda eng yaqin kelgan sassafa murabbiylar. Demak, hozir siz butun ko'rsatuv muxlislarini oldida Babayanni olqishlayapsiz, chunki Spartakordan chiqqansiz-da, shungami? Yo, endi bu joyda uni olqishlash emas, o'zi vaziyat shunaqa-ku, o'sha narsaga olib kelgan Babayan-ku, to'g'rimi? Lekin undan battar darajagacha olib kelgan Abramov haqida unaqa Babayanga aytilgan gaplar aytilmayapti-da muxlislar tomonidan, lekin Babayan nima uchundir? Endi bu mana siz ichida yurgansiz, buni qanaqa izohlab bera olasiz hozir? Mana nima bo'lgan o'shanda? Nega shunchalik Babayanga nisbatan shu darajada anti simpatiya, shu darajada rivojlandi? Muxlislar o'sha mahallari, misol uchun Labanov, Sergeyevlarni bo'lgan munosabat juda ham yomon bo'lgan. Yomon bo'lgan o'sha Babayan bularni asosiy tarkibga qo'ygan. Endi Labanov bechara o'z bazini ko'rganmisiz? U darvozabon emasdi endi. Endi o'sha mahal men o'ylashim bo'yicha balki Labanovda xato qilgandir. Balki Labanovda xato qilgandir. Endi murabbiy og'ir atletika yoki sumo bahslariga ko'proq yoki sambo kurash, erkin kurash bahslariga yaxshi yarashardi. Bunaqa ves bilan, bunaqa og'irlik bilan uni darvozaga qo'yish qanchalik to'g'ri? U topga sakrash kerak, uning uchun
kamida sizlarga xipchim, xipchalab bo'lishchi bo'lish kerak edi. Yo, men noto'g'ri o'ylayotgan bo'lsam, siz meni to'g'irlab ketdingiz. Har holda o'sha vaqt terma jamoada o'ynagansiz. Yo, to'g'ri. Endi o'sha paytda o'sha terma jamoaga asosiy darvozabon bari Nesterov bo'lgandi. Nesterov bo'lgan, har taraflama tajribasi ham bor. Ramkada yaxshi turadi. Balki bu narsa baribir murabbiy ham qo'yishdan oldin darvozabonlar murabbiy bilan gaplashadi. Endi qaysi darvozabon tayyorligi haqida. Lekin o'sha murabbiy qanaqa sostav qo'yishiga futbolchilar aralashmaydi. O'zini fikrini bildirishi mumkin, baribir oxirgi so'zni murabbiy aytadi. O'shaning uchun ham balki Labanov qo'yishgandir. Endi Sergeyev masalasiga keladigan bo'lsak, Sergeyev haqiqatdan kuchli futbolchi, lekin o'sha mahallada hali psixologik tarafdan sinib qolgan futbolchi edi. Kim muxlislar sindirgan demoqchimiz? Endi odam futbol shunaqa, endi bitta o'yin o'xshamadimi, keyingi o'yin o'xsharmikin deb chiqadi. Ikkinchi o'yin o'xshamadimi, uchinchisi qanaqa bo'larkin, uchinchisi ham o'xshamagandan keyin o'zi u yog'iga hali o'zini oldingi formasiga qaytishi juda ham qiyin. Ana endi qara, endi haqiqatan siz aytayotgandek holat yuz berdi Sergeyevda. Lekin har safar asosiy tarkibda uni o'rnida harakat qilishi mumkin bo'lgan boshqa futbolchilar bor edi. Nima uchun yana Sergeyev? Nima uchun Sergeyev va savolni davomi? Babayan agent murabbiyda, to'g'ri buni tan olasmisiz ham? Buni ko'plab futbol mutaxassislari ham tan olishgan. Babayan haqida, Abramov haqida agent murabbiy sifatida bu savolni berganimda, ha degan ochiqchasiga futbol mutasaddilarini ham bevosita aytib o'tishim. Mana siz mana shu savolni u paytda men sizga aniq ayta olaman, bu joyda haligi agentlik qilish uchun, futbolchini o'tkazish uchun, sotish uchun bo'lgan ish bo'lmagan. Chunki o'sha paytda haqiqatan ham ikkinchi hujumchi mana hozirga o'xshab Shomurodov bordi, a Sergey formada yuribdi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa hujumchi bo'lmagan. Masalan, Shomurodov o'yin chiqmasa, ikkinchi hujumchi bor degan tanlovi bo'lmagan. Endi hujumchilar bo'lgani baribir endi o'rtacha me'yorda hujumchilar bo'lganda, o'shaning uchun ham aytayapman-ku, u Sergeyev qo'ygan, o'sha Sergeyevni ochib yormoqchi bo'lgan. Haligi baribir endi kechirasiz-u, Odiljon, gapingizni bo'laman. Ming bor uzr, hurmatli tomoshabinlar, endi joyi kelganda gapirib qolish kerak-da. Ochib yormoqchi bo'lgan. Nega? Terma jamoa uchun muhim bo'lgan uchrashuvlarda eksperiment deymiz-ku, tadqiqot o'tkazib, sinov o'tkazadi. Nima uchun? Terma jamoani taqdiri hal bo'layotgan vaqtda sochim yo'q, agar noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, siz ochiqro tushuntirib bering. Balki men sizni ichingizdagi futbol terma jamoaning ichidagi muhitni tushunmasman. Yo, endi baribir haligi hujumchi uchun bitta gol yetarli-da, bitta gol yetarli. Bitta gol yetarli. Mashg'ulot paytida hamma narsani qilyapti-da, mashg'ulot paytida eng yaxshisi-da, mashg'ulot paytida eng yaxshisi o'yinga chiqqanda umuman boshqa odamda. Boshqa odam. O'sha oxirgi o'yinlarda ham mashg'ulotda zo'r qilyapti, o'yinga chiqqanda hali bosimni ko'tara olmasdanmi o'zini yo'qotib qo'yadi. O'sha yana bir marta aytaman, endi bu hali trenerning qarori, trener o'sha murabbiy Sergeyev qo'yaptimi? Borib turib va qo'yma buni. Boshqa futbolchini qo'y deb hech qaysi futbolchi gapira olmaydi. Chunki o'zi bu narsani qilganingizdan keyin hamma ayb futbolchini o'ziga ag'darib qo'yadi. Endi nima demoqchimanki, Sergeyev baribir o'sha vaqtda oqlay olmadi va siz aytayotgandek muxlislarni nima deymiz? Muxlislarni noroziligiga ochiqchasiga sabab bo'ldi. Muxlislar ochiqchasiga norozilik bildirishyapti va uni ortidan Babayan baribir uni maydonga tushiryapti va shu orqali Babayanga bo'lgan e'tibor shu darajada sovuqlashib ketdi, to'g'rimi? Shunaqa bo'ldi. Shunaqa bo'ldi. Endi masalan oxirgi o'yinni oladigan bo'lsak, Koreya bilan oladigan, agar o'yin teskari bo'lib turib, Sergey gol urib qo'yganda, Babayanni qilgan hamma ish to'g'ri bo'lardi. Sergeyev eng zo'ri bo'lardi. Hozir biz siz bilan hech qanaqa tanqid qilib gaplashmayotgan bo'lardik-da. Endi biz tanqid qilmayapmiz-ku, o'tgan ishni bir eslab o'tyapmiz. Futbol shunaqa narsa. Futbolda yutsang, hamma narsani to'g'ri qilgan bo'lasan, yutqasang 35 ming muxlis bo'lsa, 35 mingta trener bo'lib qoladi. 35 mingta fikr bo'lib qoladi. 35 mingta misol uchun qanaqa taktika qo'yish kerak, hamma narsasini o'zi yutqazgandan keyin muhokama qilish boshlanadi. Ha, yutsang hamma narsa to'g'ri qilingan bo'ladi. O'shaning uchun futbolda oldindan
qaysi komanda yutadi deb chiqa olmaysiz. Yutdingizmi? Demak, misol uchun murabbiy ham o'zi aytadi, "Ha, men to'g'ri taktika tanladim" deydi. Lekin futbolda mana bu taktika bilan o'ynasang, 100% yutasang, mana bu futbolchilarni qo'ysang, 100% yutasan degan narsa yo'q. Bu endi futbolchilarning o'zidan kelib chiqadi va bekorga kollektivni anaqa emas, sport turi emas. Futbolda bir kishining o'yin chiqmasa ham, o'zi juda ham katta ta'sir qiladi. Komandaga ta'sir qiladi. Endi ba'zi shunaqa o'yinlar bo'ladiki, hali o'zimdan ham o'tgan, hali qaramasdan turib bitta tepsangiz ham to'g'ri boradi. Endi shu darajada hali uverensiz ovolasizda poyladida. O'shunaqa o'yinlar ham ko'p bo'ladi. A ba'zi shunaqa bo'ladiki, shunaqa bo'lgan vaqtda ham bo'lgan, xuddi oyog'ingiz o'zingizga bo'ysunmayotgandek. Shunaqa narsalar ham bo'ladi. O'shaning uchun o'yindan oldin bilmaysiz, qanaqa holatda chiqasiz. Bu o'yin davomida shakllanib ketadigan holat. Qarang, Odil, bo'sh stadionda o'ynash demak sizga 35 ming muxlis atrofida o'ynashdan yaxshiroqmi shunda? Yo'q, yo'q, menga yigitlar bemalol o'ynashadimi shunda? Menga bunaqa bo'sh stadionda o'ynash bo'lsa, xotirjam o'ynaydi. Bizda eng katta muammo nima bilasizmi? O'zbek futbolida eng katta muammo bosimni ko'tara olmaslik. Bosimni ko'tara olmaslik. Futbolchilar. Futbolchilarni. Futbolchilar. Endi shunaqa paytda ham bo'lganki, shunaqa paytlar ham bo'lganki, meni hali terma jamoaga chaqirmasa ham mayli degan paytlar ham bo'lganda, shiqilib chaqirmasin, so'kishdagi qolib ketmasin. Chaqirmasin, shiqilib, shiqilib asosiy tarkibga tushmaydi-da. Bunaqa futbolchilar juda ham kamda, juda ham kam. A bu bosimni ko'tara olmagandan keyin nima qiladi? U hech qachon risk qilmaydi. Berdingizmi, oladi. Berib yuborish. To'pdan qutulish maqsad. To'pdan qutulish. Chunki xato qilib qo'ysa gapiradi, gapirgandan keyin u bosimni ko'tara olmaydi, psixologiyasi sinadi, futbol tamom. Shunaqa, agar bizda ham o'sha Janubiy Amerikalarga o'xshab, Yevropalarga o'xshab futbolchilar hali psixologiyasi tarafdan kuchli bo'lganda balki natijalarimiz ham yaxshilanadi. Har bitta vozrastda bordi. Oddiy misol Jaloliddin Masharipov nima uchun o'ynayapti? Men xohlaganini qilaman. U bilasizmi, qo'rqmaydi. U tavakkal qilishdan qo'rqmaydi. Tavakkal qilishdan qo'rqmaydi. Hamma futbolchi tavakkal qilishdan qo'rqishi kerak emas. Xato qilishdan qo'rqish kerak emas. Agar aytayapman, u misol uchun muxlislarning gapimi, hamma bosimni yenga oladigan futbolchida, yenga oladigan futbolchi o'shaning uchun muvaffaqiyatga erishyapti. Agar futbolchi mana bu miyasida o'sha narsaga tayyorgarlik ko'rsa, endi baribir futbolni miya kontrol qiladi-da, oyog'i ham har taraflar miya kontrol qiladi. Agar siz tayyorlana olsangiz, sizda o'sish bo'ladi. Siz o'sha xohlagan, o'zingiz xohlagan o'rivinga yetasiz. Agar siz hali yo'q, bugun hali muxlislar kirmasin, yo bo'lmasa terma jamoaga nimaga chaqirdi, o'ynamasam u bo desangiz, o'rivingiz naborot orqaga qaytib ketaveradi. Endi murabbiylar shtabida psixologlar ishlashadi. Ular nima? Faqat maosh olib, shubga qarab, choy ichib, kofe ichib o'tirishadimi? Har holda ana nima deydi, qo'pol qo'yotgan ruschasiga aytganda mazga prav deydi-ku. Terma jamoada o'sha mana shunaqa holatlardan olib chiqish uchun psixologlar yo'q. Yo'qmi? Yo'q, misol uchun terma jamoada shuncha o'ynagan bo'lsam, 2007-yil adashmasam, 2007-2008-yillari psixolog bilan ozgina ishlangan, undan keyin yo'q psixolog. Terma jamoa shtabida psixologlar yo'q, mana siz aytayotgan Sergeyev ruhan tushib ketdi. Nargis ish qilaman, terma jamoaga chaqirmasa bu asos tarkib. Ular bilan psixologlar ishlash kerak-ku. Psixologlar ishlash kerak. Endi psixolog ham shunaqa psixolog bo'lish kerakki, uni o'yinga tayyorlaydiganda. O'zi aytayapsiz. Bu Pelening gapi bor, to'p oyoq bilan o'ynanadi, lekin miya bilan o'ylanadi. O'ynaladi. Psixologlar shu muhim uchrashuvlar, mana misol uchun kerakli o'yinda biz mana shu o'yinni yutsak jahon chempionatiga chiqamiz degan vaziyatda hammada vahima bo'ladi. Xoh sizda bo'lsa, xoh kimda bo'lmasin, necha yil o'ynamagan bo'lsin, vahima bo'ladimi? Chunki stadion to'ladi. Xalq qiluvchi uchrashuv. Ana o'shatda psixologlar har holda to'g'rilash kerak-da ularni ruhiyatini. To'g'rilash kerak. Endi bu ishni asosan shu paytgacha bosh murabbiylar qilib kelishgan. Endi harakat qilishadi. U ham qanaqa bo'ladi? Общий kollektivga, misol uchun отдельный har bitta futbolchi bilan o'sha o'yinga tayyorlash uchun endi ko'p vaqt ketadi. Haqiqatan bu endi psixologlarning ishi. Psixologlarning ishi bizda terma jamoada ishlamagan. Terma jamoa tarkibida aytsizlar, mana yana bir masalaga oydinlik kiriting. Nima uchun bizni futbolchilarimiz, endi bu meni shaxsiy fikrim, ruhiy bosimga tushib qolishadi yoki ruhiy bosimni ko'tara olishmaydi? Terma jamoada psixologlar yo'q.
Mana yana bitta masala. Bo'ldi, tushunarli. Adil Ahmedov intervyularingizda birda voy eslab o'tdik. Bunaqa futbol yoki futbol o'ynashimiz kerak yoki bunday futbolni yig'ishtirib qo'yishimiz kerak. Eng alamli intervyuingiz shu bo'lgan o'sha vaqtda. Endi bilasizmi, haligi o'sha poylaga chiqqanmiz, Xitoyga borganmiz. Endi uch borishimiz ham juda ham uzoq bo'lgan. Persatka bilan, o'sha zadirskalar bilan uch borganmiz. O'sha o'yinda o'ynayapmiz. Juda ko'plab momentlar bo'lgan, foydalana olmaganmiz. Endi juda ham alamli mag'lubiyat bo'lganda, alamli mag'lubiyat. Endi jahl ustida chiqib turib, jahlim chiqqan kirib razivalkada ham endi bolalarga qattiq gapiraman deyapman, Yo o'sha mahal intervyuga chaqirishdi. O'sha ichimdagi gaplarni gapirganman o'shanda. Yo o'ynashimiz kerak yoki hali futbol yig'ishtirishimiz kerak. Bu mavzuni davomi razivalkada ham bo'ldi. U yerda nima kechgan? U yoqda ham bolalarga haligi mas'uliyatli bo'lish endi aniq qilib gapirib bera olmayman. Endi tayyorgarlik yaxshi bo'lmaganligi, o'sha poylada momentlardan foydalanish kerak. Jahon chempionatiga chiqadigan terma jamoa yarimta momentdan foydalanish kerak edi. Yarimta momentdan foydalanish kerakligini aytganman. Endi o'sha baqir chaqir bo'lgan qattiq. Keyin o'zi Koreyani shotini bilganmiz, shotini bilib turib, keyin hali Koreyaga mana yana bizga Xudo tarafdan shans berildi. Shundan foydalanaylik deb keyin qaytib uchib kelganmiz. Qarang, savol shundan iboratda. Siz zo'r maosh oladigan bir klubda o'ynayapsiz. Terma jamoani misol uchun deylik, yarmidan ko'p asos tarkib futbolchilari zo'r maosh oladigan klubda o'ynayapti. Va mana shunday uchrashuvlarda bitta jarohat olsa, ertaga uzoq vaqtga safdan chiqishi va klubdagi faoliyatida sekin o'yin amaliyoti bo'lmagandan keyin pastga qarab sho'ng'ish boshlanadi. Terma jamoada O'zbekiston terma jamoasi tarkibida o'ynasangiz maosh olmas ekansiz. Balki bizning futbolchilarimiz shundan qo'rqib, jon jahdi bilan berilib o'ynamas. Agar hozir bu yerda men bitta noto'g'ri harakatim bilan jarohat olsam, birinchidan karyeram faoliyatim ketdi. Ikkinchidan puldan ayrilaman. O'zi shundoq ham terma jamoadagi ishtirokimga pul olmayman. Odil Ahmedov bunga nima deydi? Bu qanchalik haqiqatga yaqin? Bu narsa men agar o'zim haqimda so'raydigan bo'lsangiz, bu narsa umuman haqiqatga yaqin narsa emas. Chunki siz terma jamoa keldingizmi, klub bilan shartnomangiz bormi? Shartnoma qilganingizdan keyin qanaqa jarohat olishingizdan qat'iy nazar, oyligingizni har doim olasiz. Kontraktingiz tugaguncha birinchidan. Ikkinchidan shunaqa vaziyat bo'lgan, biz uyda Eron bilan o'ynaganmiz, keyin Xitoy bilan o'ynashimiz kerak. Men jarohat bilan kelganman. Shu savolingizga. Ikkinchi o'yinni o'ynayman deganimda Krasnodarda doktorlar ruxsat bermagan. Xitoy bilan o'yindan bir kun oldin bo'layotgan narsa bu. Doktorlarni gaplashtirganman, o'ynamasin. Hozir o'ynaydigan bo'lsa, kamida 6 oyga ketadi. Bu hali jarohati yangilanadigan bo'lsa, kamida yarim yilga ketadi degan. O'ynamasin degan. Keyin o'zimga ham telefon qilgan. O'ynaydigan bo'lsang, shtraf qilamiz, chunki sen jarohat bilan o'ynayapsan. Shtraf qilamiz. Kontraktingni rezervat qilamiz degan. Bekor qilamiz degan. Keyin maslahatlashganimizda doktor kirib glavniy trenerga aytgan, o'ynamasin, mana shunaqa gap so'zlar bo'ldi. Ertalab turganmanda, men o'ynayman degan. Bu terma jamoani manfaati har bir narsadan ustun turish kerak. Chunki bu vatan jamoasi. Birinchi, ikkinchidan terma jamoa orqali biz misol uchun legionerga aylanamiz. Terma jamoa sababli o'sha katta-katta maoshlar olamizda. O'shaning uchun agar siz ataylab o'ynamaydigan bo'lsangiz yoki haligi jarohat olmaslik uchun qiladigan bo'lsangiz, baribir haligi xo'p jarohat olmasangiz ham bitta narsani yomon qildingizmi, o'sha vatanga qarshimi, demak, Xudo tarafdan ham jazolanadi bu. Agar hamma terma jamoadagi futbolchilar sizdek o'ylasa, men faqat qarsak chalaman. Men o'ylayman, bitta men emas, terma jamoada hamma ham shunaqa o'ylaydi, chunki haligi baribir
terma jamoada o'ynash hissiyot boshqacha, klubda boshqacha. Klubda o'ynaysiz, klubda unaqa hali mas'uliyat yo'q. Çünkü klubda sezon uzoq davom etadi, bemalol o'ynaysiz. Terma jamoada bo'lsa 1 yilda 5-6 ta o'ynaysiz. O'shaning uchun terma jamoaning manfaati har narsadan ustun turadi. Tushunarli. Terma jamoa bilan bog'liq oxirgi savolimni beraman, undan keyin esa biz Rishod Kattabekov, Odil Juniorga o'tamiz. Odil Junior atrofida ham turli gap-so'zlar aylanib yuribdi. Tanish bilishchilik, nima uchun Odil Juniorga bunchalik e'tibor degan gap-so'zlar, hattoki Diyor Imomxo'jayevning maxsus postida ham o'qib chiqdim bu haqda. Va hammani qiziqtiradigan savol. Ko'rsatuvni aynan shu gap bilan boshladim. Xohlasa himoyada o'ynaydi, xohlasa markazda, xohlasa hujumda. So'nggi uchrashuvda, Saudiya Arabistoni bilan bo'lgan so'nggi uchrashuvda shunaqa ma'lumotga ega bo'lishimizdan kelib chiqadigan bo'lsak, Odil Ahmedov eshini tepib turman, bu ertaga himoyada o'ynayman. Mani himoyaga qo'yasan. Bosh murabbiyga terma jamoa sardori shunaqa degan, Abramov esa Odil Ahmedovni himoyaga qo'ygan. Ana endi o'sha yerda o'sha Abramov bilan bir xonada bo'layotgan suhbat qanday kechgan va nima uchun siz haqiqatan o'zingiz shunaqa bo'lganmi yoki nima uchun siz himoyada paydo bo'lsiz? Hammani qiziqtiradigan gap shu hozir. Butun futbol olmasin. Endi u joyda men endi jarohatdan chiqqan paytim, zborniyga kelishdan oldin jarohat olgandim, qovurg'am singandi. Keyin ikkita o'yinni o'ynadim. Ikkita o'yinni o'ynaganimdan keyin o'sha Kalenchga bordim-da aytdim. Kalench dedim, men 3-chi o'yinga ikkita ham tayyor emasman dedim. Chunki jismoniy holatim bunga yo'l qo'ymayapti dedim. Men o'ynasam yo 20 minut yo yarim soatga tayyorman. O'shanda men komandaga yordam bera olaman. Kelishdik Kalench bilan, bo'ldi. Bo'lmasa o'sha 20 minut yarim soatga ikkinchi taymda qo'yaman dedim. İkinci taymda qo'yaman dedi. Keyin o'sha keyin o'yin kuni haliga Zashtada o'ynaysan deb aytdilar. Zashtada o'ynaysan deb. Keyin endi hayron bo'ldim, lekin qarshilik qila olmaysiz u payt. Qanaqa qilib hujumkor yarim himoyachi? Tushunardim men sizni. Misol uchun Marselo, Roberto Carlos shu vizillab borib qaytib kelish imkoniyatingiz kuchli bo'lganda bu bir. Ikkinchidan, o'zingiz aytib turibsiz, jismoniy imkoniyatim yo'l qo'ymaydi. Siz hujumkor yarim himoyachi bo'lganingizdan himoyaga qo'yib qo'ysan, baribir sizni hujumga tortaveradi-da. Siz shu narsaga, shu narsa bilan yashagansiz butun futbol faoliyatingizda. Qanaqa qilib sizni himoyaga qo'yib qo'yish mumkin? Ayniqsa hujumda va markazda juda ham ko'p foyda keltirishi mumkin bo'lgan futbolchini himoyaga tiqish. Endi birinchidan o'sha Vadim Kalinich bunaqa eksperimentlarni o'zini o'sha tajribasi juda ham ko'p qilgan. Endi ikkinchidan endi bolla yetishdi deyishdi. Bolla yetishdi deyishdi. Keyin o'sha endi nima deysiz, haligi terma jamoada baribirda himoyada o'ynaysan shunaqa dedi. Yo'q deb bo'lmaydi. Chunki yo'q, men endi himoyada o'ynamayman desangiz ham ertaga kim bar yana Odil Ahmedov aydor qaraydi. Endi mantiqan ham o'ylash kerak-ku. Markaz va hujumda juda ham ko'p foydasi tegadigan futbolchini himoyaga qo'yish. Endi balki hali 2011-yilgi hali tajribasini, o'sha 2011-yilgi taktikasini qo'llamoqchi bo'lgandir, balki o'shunaqa o'ylagandir u. O'shaning uchun aytayapman-ku, murabbiyi tanlagan fikriga yo'q, bunaqa noto'g'ri yoki men bu joyda o'ynamayman deb hech qachon men gapirmaganman. O'sha rosa formada bo'lgan paytim ham himoyaga qo'ygan, 2011-yil himoyada o'ynab ketgan. Ulasmayin, azizlar, mana qanaqa gap bo'lgan ekan, hammasini bilib oldik. Odil Junior haqida gapiradigan bo'lsak, bir yosh yigit kelgandi ofsayd ko'rsatuvga, bilmayman, ko'rganmisiz yo'qmi? Yosh, bilmayman, 7 yoshmi, 8 yoshmi yoki 13 yoshmi, aniq esimda yo'q yoshi, lekin shunda kichkina bola kelgan edi. Va u adashmasam yoki Bunyodkorda yoki Paxtakorda, adashmasam Bunyodkorda edi. Faoliyatini boshlagan, kelganimga 3 kun bo'ldi va normativ topshirishga u yarim yil, 1 yildan beri qatnayotgan bola bilan normativga qo'ydi. Avtomatik ravishda men u normativni topshira olmadim bu hafta. 3 kunlik. Endi 3 kun bo'ldi kelganimga dedi. Va shu yo'l orqali meni haydab yuborishdi dedi. Klubdan. Va men Odil Juniorga bordim. Odil Juniorda hozir eng zo'r o'yinchilardan biriman dedi kichkina bolacha. Qancha gol urding shu payt kelsa? Endi hammasini aytaymiz, hammasi mashg'ulotlar bilan hamma mingtadan ko'p gol urganman dedi. Gap yo'q, yosh bola, kichkinagina bolacha.
umuman Odil juniorga mana shunday futbolchilarni, yoshlarni jalb etish va katta klublarning akademiyasidan Odil juniorni birinchi farqi men aytaman, ko'ngli o'ksigan bolaga umid berish. U aytayapti, men yig'lab ketdim. Mendan qutilmoqchi bo'ldi, 3 kun bo'ldi mashg'ulotlarga va meni haydab yubordi. Odil juniorga bordim, u yerda chempion bo'ldim. Va u yerda asosiy tarkib o'yinchisiga aylandim. Va u yerda hozir men bombardirman deyapti. Umuman Odil juniorni tashkil etilishi men birinchi navbatda o'sha ko'rsatuvdan keyin bildimki, o'sha bolacha bilan suhbatdan keyin bildimki, bu mana bu katta-katta gigant klublar akademiyasidan haydalgan. Imkoniyat berilmagan futbolchilarni qaysidir ma'noda ularga yangi umid chiroqlarini yoqadigan jamoa sifatida men o'sha kuni o'zim uchun kashf qildim Odil juniorni. Va siz buni tashkil etishingizdan maqsad o'zi nima edi? Bizni o'sha ochilganimizga 4 yil bo'ldi. 4 yildan beri faoliyat yuritamiz. Buni ochishdan eng katta maqsad o'sha ayniqsa Yevropa ligalarida o'ynab yurganimda ko'plab klublarga borardimda, akademiyasiga qiziqardimda. Akademiyasiga qiziqardim. Qanaqa ish yuritish, qanaqa borlarni olishi, nimaga e'tibor qaratish kerak, o'sha narsalar haqida imkon qadar informatsiya yig'ishga harakat qilardim. O'zimga shunaqa maqsad qo'yib qo'ygandimki, men ham o'zim akademiyam ochaman deb. O'sha akademiyani ochganmiz. Endi bizda asosan bizda qanaqa borlarni olamiz? Bizda seleksioner murabbiylar bor. Asosan ko'proq bizda viloyatli borlar. Toshkentda asosiy qismi viloyatli borlar, o'sha boramiz. Sharoiti yo'q, lekin haqiqiy talant borlar chiqadi. O'shalarni olib kelib Toshkentda biz sharoitini qilib beramiz. Toshkentda yotog'ini o'qishini, o'sha hamma narsasini qilib beramiz. Toshkentda u bolalarni tarbiyalash harakat qilamiz. O'sha maqsadimiz ham, eng oliy maqsadimiz ham terma jamoalar uchun futbolchilarni yetishtirib berish. Bizda misol uchun nima narsaga qattiq e'tibor qaratganman, futbolchilarni ota-onasidan umuman pul olmaysan. Shu haqiqatmi mana hozir efirdamizda? Chunki bitta gap aytaman, bir vaqtda bizda Bunyodkor klubini avvalgi direktori aynan ofsayd ko'rsatuvda intervyu bergan edi. Ulug'bek Mirzayev, biz jamoaga taklif etilayotgan, jamoaga o'sha akademiya kelayotganlardan pul olmaymiz. Bu umuman noto'g'ri ma'lumot degan fikrni ilgari surganlardan keyin bizni ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan ko'plab oddiy muxlislar bu noto'g'ri ekanligi va o'sha efirda biz pul olmaymiz deyishyapti-ku, lekin pulsiz bizni hatto akademiyaga yaqinlashtirishmaydi degan ma'lumotlarni ochiqchasiga ofsayd ko'rsatuvda aytishgan. Va nima uchun aytayapman, Odil Ahmedov, agar bu haqiqat bo'lsa ayting, bo'lmasa bu mavzuni ochmaganingiz yaxshiroq. Ertaga o'zingizga baribir nima deydi? Bizda misol uchun haligi bizda ham klublarimiz ko'p. Ba'zi B sostavlar bor. Ular misol uchun A sostavga o'yinchi yetkazib beradi. Ularni misol uchun B sostavda yoki yosh bolalar bor, ular haligi bizni qoshimizdagi haligi akademiyalar, bizni qoshimizdagi nima deydi, to'garaklar. Ular asosan pulli to'garaklar. Lekin Odil juniorni ayniqsa o'zi katta yoshdagi bolalardan hech qaysinisini ota-onasidan pul olmaydi. Pul olgan murabbiy o'sha kuni ishdan ketadi. Pul olgan murabbiy agar misol uchun ota-onadan o'ziga bolasini o'ynataman, ke pul ber, men bolangni o'ynataman deydigan murabbiy bo'lsa, yo bo'lmasa o'sha narsa haligi isbotlanadigan bo'lsa, o'sha murabbiy o'sha kuni ishdan ketadi. Bu narsani murabbiylar o'zi ham biladi, xudoga shukur. Shu paytgacha buna holat bo'lmagan. Chunki bitta murabbiydan pul oldi, bitta ota-onadan pul oldingizmi? Demak, siz bitta talant bolani chop tashlayapsiz. O'yinda o'ynashi mumkin bo'lgan talant o'rniga pulli bolani qo'yasiz. Kechirib yurishi biladimi yoki yo'q? Ha, bu narsa futbol uchun juda ham katta minus narsa. Bu narsani ko'rganmiz, biz boshimizdan o'tkazganmiz bunaqa narsalarni. O'shaning uchun birinchi vazifa ham shu, iloji boricha ota-onalarni o'sha murabbiylarga aralashtirmayman. Ota-onalarni murabbiylarga aralashtirmayman. Gaplashlaring, bolasi haqida informatsiya berlaring, bolasi bo'lmasa informatsiya olaring, lekin haligi bolasidan
bunca bersen o'ynataman, bunaqa narsalar bo'lishi kerak emas. Efirdamiz hozir Odil Ahmedov mana juda ham ko'pda mana bitta o'sha bola o'sha kuni meni nazarimda o'sha efirdan so'ng o'ziga o'xshagan tengqurlariga yetarlicha motivatsiya bera oldi Odil Junior haqida. O'sha kuni o'sha bola shu darajada Odil Juniorni shu darajada ko'tardiki, o'zi boshlanayotgan voqeani aytib berdi. Va hozir mana efirda ayta olasizmi? Necha yoshdan necha yoshgacha qabul qilasiz? Buning uchun qanday talablar va qaysi joyda pul olinmaydi? Bizda hozirgi paytda, hozirgi Toshkentda eng katta yoshlarimiz 2006-yillar. 2006-yillar 15 yoshli bolalar. 15 yoshli bolalar va eng kichkinalarimiz hozir 2011-2012-yil bolalar. 2012-yil bolalar. Biz endi 4 yillik komanda ham hali juda ham yosh komandada. Hali yosh, qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Kamchiliklarimiz juda ham ko'p. Bularning ustida hali ishlaymiz. Bizda doimiy ravishda hali shunaqa andaq qilamiz. O'sha 6 yosh, 7 yoshdan futbolchi olishni boshlaymiz. 6 yosh, 7 yoshdan futbolchi olishni boshlaymiz. Masalan, viloyatlardan keladigan haqiqiy seleksioner murabbiylarimiz bor. Ular butun viloyatlarda aylanib yurishadi. O'sha viloyatlardan futbolchilarni olamiz. Aytayapman-ku, bizning maqsadimiz mana keyingi yil xudo xolasa U18 respublikaga komanda qo'yamiz 2006-2005-lar. Maqsadimiz hozirgacha, masalan, 2 yil, 3 yil davomida birinchi ligagacha komanda olib chiqish. Odil Junior. Birinchi ligaga komandaga olib chiqish, u yog'ini endi keyin vaziyatga qarab ish tutamiz. Qachonlardir balki o'sha oliy ligada ham komandamiz bo'lar. Tushunarli. Yaqinda adashmasam Ukrainaga borib keldi jamoangiz. Yozda o'sha 2006-yilda Ukrainaga borib kelishdi. Bu yerdagi sharoitni ko'rdik. Juda ham bitta biron bir o'zim ko'zim bilan ko'rmaganligim uchun u yerdagi sharoit Odil Junior yaratib bergan sharoit. Savolda moliyaviy masalalar bo'yicha shunday sharoit yaratib berish kimni cho'ntagida? Hamma narsa o'zimning yonimdan ketadi. Bir oy ichida akademiyaga 50 milliondan 100 milliongacha sarf qilaman. Bir oyda bu sarf qilinadigan bir oyda murabbiylarning oilaga, masalan, chunki qaysidir futbolchilar sharoiti yo'qda, butsisi yo'q, u narsalarni olib beraman. Qaysidir futbolchilarni shu Toshkentda yashashi bor. Bundan tashqari Namanganda bizda akademiyamiz bor. U yoqda ham borlar bor. Ularni ham o'sha yotog'i, o'qishi, yeb ichishi hamma narsasi meni bo'ynimda. Nima deydi? Bitta maqol bor-da. Oltindan tog'ing bo'lsa ham, o'sekin yemiriladi, yeb yotursan. Hech narsa qolmaydi. Endi haligi bu narsalarni ham baribir hamma narsani plan bilan qilish kerak. O'ylaymanki, shuncha qilgan sarfimizni bitta futbolchidan chiqarib olamiz. Hech bo'lmaganda bitta futbolchi nasib etsa, lekin maqsad har bir futbolchini albatta ertaga mevasini ko'rish har bir futbolchidan, lekin hech bo'lmaganda bittasi bo'lsa ham shuncha mehnatimizni olib chiqish mumkin demoqchisiz. Endi xudo xolasa baribir haligi to'g'ri tarbiya bersak, o'sha Masharipov, Shomurodovlarga o'xshagan futbolchilar albatta yetishib chiqadi. Endi maqsadimiz ham shu. Xudo xolasa hamma narsa plan bo'yicha ketyapti. O'sha chaqbilayni aylantirib olsak bo'ldi, xudo xolasa. Oxirgi savol, terma jamoadan nega erta ketdingiz? Terma jamoadan bundan ham erta ketish niyatim bor edi. O'sha 2018-yil Jahon chempionatiga bora olmaganimizda tugatishga qaror qilganman. Ektor Kuper kelganda unga tushuntirganman. U yo'qsan, kerakasan deb olib qolgan. Undan keyin Abramov keldi, Abramovga ham tushuntirdim. Yo, baribir kerakasan bizni futbolga. Endi terma jamoa uchun baribir bitta haligi lider deyishadi. Lider futbolchi kerak degan. Masharipov shunaqa degandi. Siz stories so'raganimizda dead futbolchilarimiz biz ulardan o'rganamiz-da klubda deb shunaqa deyishgan. Endi qo'ldan kelgancha starik deyishgan. Endi qo'ldan kelgancha harakat qilardim yosh bolalarga har taraflama hali qo'llab-quvvatlashi. Men o'sha Saudiya bilan bo'lgan o'yindan keyin endi keldim, o'sha tugatish haqida o'zi o'ylayotgandim ham. O'sha jurnalist savoldan keyin baribir haligindan emotsiyadan baribir o'sha narsa gapirildi. Afslamadingizmi? Yo'q, aslamayman. Men qilgan ishimni qaror qabul
qabul qilgan qarorlarimdan afsuslanman. Qarang, mana hozir siz bilan gapni tugatdim kelyapti-ku, lekin tugata olmayapman-da. Oxirgi savolimdan, ya'ni Yevropadan oldingi oxirgi savolimda. Cooper, mana siz Yevropa futbol maydonlarida o'ynagan futbolchisiz. Cooper'ni olib tashlanishi to'g'rimi yoki noto'g'risini fikringiz? Uning o'rniga yana Abramovni qo'yish. Endi bu narsa futbolda bo'ladigan narsa-da. Futbolda bo'ladigan narsa murabbiy yutqizdimi? Komanda yutqizdi, murabbiy aybdor. Murabbiy aybdor. O'shaning uchun o'sha yutqazganimizdan keyin bu narsani rahbariyat shunaqa qaror qabul qildi, olib tashladi. U qanchalik to'g'ri, noto'g'riligini, qanchalik to'g'ri, noto'g'riligini, balki olib qolinganda, bundan ham yomon natija bo'lar. Balki yaxshi natija bo'lar. Qarang, hozir Kongo degan terma jamoa bor, bilasizmi? Aha. Jahon chempionatini yakuniy saralash bosqichiga chiqdi-da. Cooper boshchiligida. Endi bu yerdan ketish bilan Kongoga bordi va Kongoni guruhda birinchi o'ringa olib chiqdi va hozir o'sha jamoa so'nggi saralash bosqichiga o'tdi. Biz o'ta olmasmidik? Misol uchun shunaqa mutaxassislar. Kongoni futbolchilaridan bizning futbolchilarimiz nima kam? Biz ular yaxshiroq o'ynasa o'ynaymiz. Endi baribir terma jamoa maqsad qo'ydimi? Jahon chempionat chiqish uchun o'shanga yarasha yaxshi futbolchilar ham bo'lish kerak. Ush Cooper qo'ygan taktikaga mos tushadigan futbolchilar ham bo'lish kerak-da. Bo'lish kerak. Bitta terma jamoaga murabbiy olib kelindimi, bitta terma jamoani o'yin uslubidan kelib chiqib olib kelinadi ko'p joyda. Endi u hali himoyaviy taktikaga ko'proq e'tibor berdi-yu, u tanlagan taktikani agar poylada qilib beradigan bo'lsangiz, umuman gol o'tkazmasligingiz kerak-da. Umuman gol o'tkazmasligingiz kerak, lekin bizning futbolchilar uni taktikasiga to'g'ri kela olmadi. Tushunarli, bo'ldi, o'zbek futbolini yopamiz. Men nazarimda mana shu qiziqroq edi. Endi Yevropa vaqtimiz ham kam qolyapti. Yevropa futboli. Odil Ahmedov tantanavor ravishda Barselona muxlislarini xushnud etadi. Odil Ahmedov Barselona klubi muxlisi. Qisqagina bunga to'xtalamiz, chunki eng asosiy suhbat mana bu yerda bo'ldi, barchani qiziqtiradigan, chunki terma jamoani ichidagi holat hammaga qiziq edi. Odil Ahmedov nima uchun Barselona? Nima uchun Manchester United masa qarang? Barselonaning muxlisi bo'lganman. Bo'gansiz qachonlardir? Bo'lganman, nima uchun bo'lganman? Shokatni olib chiqtashingiz iltimos. Chunki Iniesta bilan Xavini o'yini menga juda ham yoqardi. O'sha orqali Barselonaga bo'lgan muhabbatim uyg'ongan. Uyg'ongan shu Barselonada payti juda ham qattiq muxlislik qilardim. Ular ketgandan keyin ozgina menda ham orqaga chekinish bo'ldi. Ulardan senga hozirgi paytda bitta jamoaga haqiqiy men muxlisman, bitta jamoaga jon kuydiraman deb ayta olmayman. Demak, Barselonaga unaqa mukkasidan ketgan muxlis emas. Hozir yo'q, unaqa emas. Odil Ahmedov bitta savol, oxirgi savol. Biz odatda mehmonimizga o'zini yaxshi ko'rgan klubini jamoasini tuzishni taklif beramiz. Ya'ni xohlagan futbolchini olib kelish. Men sal boshqacharoq yo'l tutmoqchiman. Nasib etsa balki vaqt kelib siz ham terma jamoaga bosh murabbiy bo'larsiz. Yo'q, murabbiy bo'lmayman. Nasib etsa balki. Bilamiz, yaxshi o'yinchi yaxshi murabbiy bo'la olmaydi degan fikrlar ko'p, lekin bu fikrlarni juda ham ko'plab murabbiylar yo'qqa chiqaryapti. Bittasi Zidan. Xo'sh, aynan siz deyarli example esda o'ynaydigan futbolchi edi. O'zbekiston milliy terma jamoasini tuzamiz. Siz orzuingizdagi O'zbekiston milliy terma jamoasi. Darvozadan hujumgacha va bosh murabbiy. Tuzib bera olasizmi? Hozirgacha o'ynagan farqi yo'q. Darvozabon. Ignatiy Nesterov. Darvozada Ignatiy Nesterov. Ignatiy Nesterov. Himoya 4-3-3. 4-3-3. Hammada shu 4-3-3. Osonroq-da. To'rtta himoyachi ketdi. Himoyachi Vitaliy Denisov chapdan, o'ngdan Islomiy Nomov. O'rtada Baxtiyor Ashurmatov va Anzur Ismoilov. Markaz. Markazda Aziz Haydarov. Aziz Haydarov. Odil Ahmedov. Endi o'zim qo'yaman. Qo'shsangiz ham bo'ladi, farqi yo'q-ku. O'zim qo'ymay qo'ya qolaman. O'zim qo'shib qo'ya qolaman. Xo'p. Aziz Haydarov, Timur Kapadze. Men bilan o'ynaganlar bo'lish kerak-a. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Xohlagan. Xolisiz Mirjalol Qosimov qo'ying. Mirjalol Qosimov. Unda sal boshqacharoq qo'yardim. Boshqatdan tuzing bo'pti, sizga imkoniyat. Buni o'chirib yuborish yo'q. Odil Ahmedov bizning savolimiz biroz noto'g'ri tushundilar. Boshqatdan ketdi darvozada. Pavel Bugalov. Shuni o'zi o'ylab turdim-da, nega Pavel Bugalovni qo'ymadi desam, siz noto'g'ri tushungan ekansiz. Bugalov ketdi, himoya. Andrey Fyodorov.
Baxtiyor Ashurmatov. Markazda? Ya o şey, Baxtiyor Ashurmatov markazda, Andrey Fyodorov bilan. O'ngdan Islominov, chapdan Denis. Qoldi ular. Ular qoldi, ha. Markaz. Markazda As Haydarov. Qaray. Akapyan, Shirshov degan futbolchilar ham bo'lardi, qachon. Mirjalol Qosimov. Mirjalol Qosimov, Timur Kapadze. As Haydarov, Mirjalol Qosimov, Timur Kapadze, hujum. Hujumda Maksim Shatskix, Aleksandr Geynrix, Eldor Shomurodov. Baribir aralashtirmoqchi bo'ldi Akapyan, Sanu, ikkovimiz Shirshovlarni. Mayli. Xo'p, bosh murabbiy. Bosh murabbiy Valeriy Nepomnish. Valeriy Nepomnish, lekin o'sha paytda O'zbekiston terma jamoasi umuman boshqacha o'yin ko'rsatgan. Tan berishimiz kerak. Nepomnishning davrida baribir terma jamoa boshqacha. Odil Ahmedov edi ofsayd ko'rsatuvda. Odil, oxirgi gapingizni eshitamiz. Tinchlik bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Futbolimiz o'sishda davom etsin, muxlislarimiz sog' bo'lsin, stadionlarni to'ldirib, doim o'zi muxlislik qiladigan klublarni doim qo'llab-quvvatlasin. Yana bir bor rahmat, sog' bo'ling. Azizlar, nima deyishimiz mumkin? Uzoq yillik faoliyat davomida faqatgina ijobiy taassurotlar qoldirgan, ham inson sifatida, ham futbolchi sifatida. Aynan bugungi ofsayd ko'rsatuvi mehmoni O'zbekiston milliy terma jamoasining sobiq sardori, lekin shunday bo'lsa-da ayni damda Xitoy chempionatida faoliyatini yuritayotgan Odil Ahmedov janoblari edi. Ibrohim Ahmedov esa bu uchalik xayrlashadi. Omon bo'ling.